Okan va Nasimxon Laqaylar rap eksini boshlaydi. Qani ketik laqaylar, qani ketik laqaylar, qani ketik laqaylar. Biz laqaylar rapini eksini aytamiz. Kimki jalb qilmoqchi, Adna degan saytamiz. Bu laqaylar elitin Ibrohimbek bobosi, shuning uchun o'chmaydi laqay rapin sadosi. Nomusi bor, ari bor, kuchga to'lgan tenisi, otangday yigit bo'ldi, 3 kun tug'gan enesi. Sanamaydi dollarda, pachkasi men taylaydi. Shuning uchun tatar qiz laqaylarni baylaydi, laqaylarni baylaydi. Ey yo, laqaylarni baylaydi. You need a haircut. You need a haircut. Turkmen qizim maqtamang, uzun ko'ylak kiydi deb. Laqay qizi paxtadan chimildiqdi ilakib. Negr qizi ne kerak, qarang'ida ko'rinmas. Laqay qizidan aynan hayotida surinmas. Aslida shunday har kim ham laqayday bo'lolmaydi. Laqayday bo'lolmaydi. 10 qozonga osh osib, 4 ta ho'kiz so'yolmaydi. 4 ta ho'kiz so'yolmaydi. Biz shundayin millat biz, dushmanga do'st turamiz. Ko'k chaynakka char qo'yib, shanba bilan uramiz. Hatto kurash qiladi kampirlerin chollari, 40 hunari qo'lida ajomiydi ballari. Abdullachilar aytar, nega laqay qochmaydi, lekin uyiga borsang darvozasini ochmaydi. Qo'rqmas yasir bo'lsa ham ko'kragini kermaydi. Xizmatga o'zi ketib, pauzkalar kelmaydi. Pauzkalar kelmaydi. 03 Yavan regionning aytay qari yashqacha. Keldi tomosha qildim. Futbol o'yini boshqacha. Bu yomonlik yigitlarning futbol badani olmadi, lek oyoqda bitta ham sof tirnoqdan qolmadi. Jonin berib o'ynaydi o'z yurtining arig'a, futbol o'yini jarashar laqay yigit nariga. Hattoki xotinlar fanatimiz to'pni oyoqqa bossin deydi. Kechasi vaqt oyog'im desang, Xudoya o'yining ossin deydi. Xudoya o'yining ossin deydi. Yulduz sanamasa ham ay narxini biladi. Minchinalik yigitlar g'urur desa o'ladi. Namozini taylamay jumalikka qatnaydi. Tahiridi laqayim jay namozi sotmaydi. Liderlerin ko'rasin tavdan oshib borganda, Land Rover Lexus'da rudaki qo'rg'anda. Ana bahor keldi, dehqonlari xirmonda, negerlarda yurmaydi, baqa izlab o'rmonda. Baqa izlab o'rmonda. Baqa izlab o'rmonda. Target locked. Target locked. Come on, DJ. Bu rapimiz eshitib, qo'rqmangizlar laqaydan. Dang'illama qasrdi, ko'targan Adilaydan. Cherkizday bozorlarda laqaylar boshqaradi. Gapi o'tmay Jernovskiy ko'chadan tashqaradi. Qumsanguri Faxrobod, bor bo'lsin Kalxazabad, Ruddakini poytaxti, havosi Sultonobod. Biz piyoda yursak ham ovozlarimiz Lexus'da, g'am tashvishlar ketganda omadim xush kelibsizda. Zaporoja astida gaylardan qochmaydi, bir so'm cho'zib qo'yadi, pirovasini ochmaydi. Shanba bozor ballari pul sanaydi barmog'i, tal ostida qisqaradi ko'zlarida qarmog'i. Dardlarini izlama, har qadamda uchraydi. Avara bo'p gap atma, xotini bor qarg'aydi. Moskvadan mardlari ro'zg'orim deb qaytadi. Yurakdagi sog'inchin enesiga aytadi. Bizga kelgan omadni qo'l ochib ag'ishladik. Laqay rapin eksin sizlarga bag'ishladik. Laqay rapin eksin sizlarga bag'ishladik. Короче, laqaylar любой joyda bor bo'linglar. Пока, goodbye, hi. Пока, goodbye, hi. Пока, goodbye, hi.